Uni kim bog'lagan o'zi? Marhamat, xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Janob! Voy! Nari turing. Askar, ahvoling yaxshimi? Askar, ahvoling yaxshimi? Dushman. Hey, uni qo'yib yubor. Vatanimga qaytishni istayman. Yo'q, qurolni tushiring. Qo'yib yubor. Aqldan ozdingmi? O'z yurtingdasan. O seni katta zobiting. Aqldan ozganim yo'q. Hind armiyasining formasini bilaman men. 2 yil hushsiz yoting. Isming esingdami? Biz dushman emasmiz. Sen Hindistondasan. Udhampurdagi harbiy gospitaldasan. 2 yil hushsiz yotgan bo'lsang ham, qo'llaring hali baquvvat. Nima bo'ldi? U komada edi. Faqat 2-3 marta o'ziga kelgan. Bitta o'q umurtqada qolib ketgan. Shuning uchun uning oyoqlari. O'qni olib tashlash juda xavfli. Qovug'ini ham nazorat qilolmaydi.